assalomu alaykum aziz o'quvchilar matematika darsimizni boshlaymiz darsligingiz va o'quv qurollaringizni olgan bo'lsangiz ekranga yaqinroq o'tiring va bugungi berilayotgan ma'lumot va topshiriqlarni yozib borishni unutmang darsimizning mavzusi to'g'ri va noto'g'ri kasrlar aziz o'quvchilar mavzuni boshlashdan oldin o'tilgan mavzuni yana bir bor mustahkamlab bilimlarimizni boyitamiz biz o'tgan darsda sizlar bilan oddiy kasrlarni taqqoslash haqida o'tgan edik keling endi sizga bir qancha oddiy kasrlar berilgan siz mana shu yoki yoki so'zlarini o'rniga qanday taqqoslash belgilarini qo'yishni bilasiz agar yodingizdan ko'tarilgan bo'lsa ekranga diqqat bilan e'tibor qiling 19dan 11 va 19dan 7 berilgan o'tilgan mavzularimizda aytib o'tganimizdek mahrajlariga e'tibor qilmay ularni suratlariga e'tibor qilamiz ya'ni 11 kattami 7 kattami yoki son norida tasvirlayotgan bo'lsangiz 7 chapdami 11 bir chapdami bu kabi savollarga siz javobni juda yaxshi bilasiz ya'ni 7 chapda va 11 o'ngda ya'ni son nurida tasvirlaganimizda va ularni katta va kichikligini esa bilsak 11 7 dan katta ekan ya'ni bu belgini biz chap tarafga qarab qo'yamiz ikkinchi b oddiy kasrga diqqat qiling 51 dan 4, 51 dan 23 oddiy kasrlar berilgan menimcha siz buni birinchilardan bo'lib topib oldingiz juda to'g'ri chunki 4 dan 23, ya'ni ikkalasini taqqoslayotgan bo'lsangiz 23 soni ekanligini bilamiz va biz bu belgini o'ng tarafga qaratib qo'yamiz keyingisi 38 dan 17 va 38 dan 23 o'z o'zidan ma'lumki 17 dan, ya'ni 23 katta ekan 100 dan 23 va 100 dan 67 bunda ham o'ng tarafga qarab belgilab olamiz chunki 23 dan 67 katta ekan aziz o'quvchilar o'tilgan mavzu sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa keling endi bugungi mavzu bilan darsimizni davom ettiramiz kitobingizda bir qancha masalalar rasm ko'rinishda berilgan aytaylik mana bu shokolad ya'ni plitka deb oladigan bo'lsak plitkada mana bu bo'laklarni sanasangiz 12 ta bo'lakdan iborat agar mana shu 12 ta bo'lakdan 5 tasini sindirib mana bu likopchaga qo'ysak nechta ulush qo'ygan bo'lamiz barakalla siz ulushlar mavzusida bu bo'laklarga bo'lishni juda yaxshi bilasiz ya'ni bu 12 dan nechta bo'lagi bo'lindi 5 bo'lagi bo'lindi Keyingisda, agar mana bu plitkamizni butun holatda likopchaga qo'ysak bu esa 12 ta plitka ya'ni 12 ta ulushni tashkil qilyapti buni ham olishimiz mumkin ekan 12 dan 12 deb keyingisi esa mana bu ikkita pletkalarimizda butun plitikamizni va mana bu berilgan 5 ta plitkamizni qo'yganimizda ikkalasining yig'indisi 12 ga 5 ni qo'shsak o'n dan tashkil qilyapti ya'ni plitkalardan 12 ta bo'lak bo'lsa ulardan o'n tasini olyapmiz deb tushunish mumkin ekan endi bu kabi ko'rinishdagi kasrlarni nima uchun yozib oldik aziz o'quvchilar birinchi kasrimizni 12 dan 5 dedik bunday ko'rinishdagi kasrlarimizni to'g'ri kasr deb atar atarkanmiz to'g'ri kasrlar deb birdan kichik bo'lgan sonlarga to'g'ri kasrlar deyiladi u qanday de kichik bo'lishi mumkin aytaylik mana bu suratni aziz o'quvchilar masalalarimizda mana bu chiziqchamiz kasrning chizig'i o'n ikki bi bilan ni ajratib turishdan tashqari ular bo'luv vazifasini ham bajarar ekan agar siz mana yani bu suratni mahrajga bo'layotgan bo'lsangiz ya'ni birdan kichik son kelib chiqadi natijada bu kabi ko'rinishdagi kasrlarga to'g'ri kasrlar deylar ekan keyingisiga diqqat bilan e'tibor qilsangiz bu 12 dan 12. ya'ni 12 bo'lingan 12. siz bilasizki har qanday sonlarni o'z o'ziga bo'lganimizda 1 ga teng bo'ladi keyingisi esa 12 dan 17. Un bu esa 17 ni 12 ga bo'lsangiz birdan katta bo'lgan son chiqadi agar 1 ga teng va birdan katta son chiqsa mana bu bo'lganimizda suratni maxrajga, suratni maxrajga bunday ko'rinishdagi kasrlarimizga noto'g'ri kasrlar deyilar ekan aziz o'quvchilar to'g'ri va noto'g'ri kasrlardagi qoidalarni daftaringizga yozib borishni yodingizdan chiqarmang davom etamiz darsligingizda berilgan 59 to'qqizinchi masala quyidagi kasrlardan qaysi biri to'g'ri qaysi biri noto'g'ri kasrlar ekanligini aniqlang mana bu kasrlarga diqqat bilan e'tibor qilayotgan bo'lsangiz agar mana bu kasrning mahraji suratdan katta bo'lsa bunday ko'rinishdagi to'g'ri kasr deb aytishimiz mumkin yoki bo'lmasa mahrajdan mana bu surat kichkina bo'lsa buni ham to'g'ri kasr deb ayta olishimiz mumkin ekan qani diqqat qiling qaysi birida to'g'ri kasrlar bor ekan qaysi biri mahrajdan kichik ekan aziz o'quvchilar endi keling to'g'ri kasrlarni ajratib olamiz to'rtdan bir to'rtdan uch oltidan to'rt to'qqiz yuz to'qson to'qqizdan ikki yuz to'qqiz mahraji va suratiga e'tibor qilayotgan bo'lsangiz bu kabi mahrajimizdan tepada turgan ya'ni kasrimizning suratida turgan sonlarimiz esa kichik ekan bunday ko'rinishdagi kasrlar to'g'ri kasrlar endi esa ularni noto'g'ri kasrlarga ajratib olamiz noto'g'ri kasrlarimiz esa surati katta mahraji kichik deb yuqorida ta'kidlab o'tdik mana besh ya'ni uchdan katta o'n yetti o'n ikkidan katta sakkizni sakkizga ge bo'lganimizda bir ya'ni bir ham noto'g'ri kasr ekanligini aytib o'tdik yigirma uch yigirma ikkidan katta bu ko'rinishdagi kasrlarimizni to'g'ri va noto'g'ri kasrlar deb ajratdik davom etamiz darsligingizdagi 60 masalaga e'tibor qiling quyidagi kasrlardan qaysi biri birdan katta birga teng va birdan kichik endi ta'rifga qarab bu kasrlarimizni ajratib olar ekanmiz endi birdan katta bo'lgan kasrlarga e'tibor qiling 4 ni uchga bo'lganimizda birdan katta bo'lgan son chiqadi o'n yettini to'qqizga bo'lganimizda ham birdan katta son sakson birni yetmish to'qqizga bo'lsak ham birdan katta son bo'ladi navbatdagi esa birga teng ya'ni birga teng qaysidir son o'z öz, o'ziga bo'linishini olishimiz mumkin bunda yettini yettiga bo'lganimizda bir qirq ikkini qirq ikkiga bo'lganimizda bir bu ham <muchamise> esa aziz o'quvchilar noto'g'ri kasr hisoblanar ekan endi esa birdan kichik bo'lgan to'g'ri kasrlarni tanlab olishimiz kerak ekan bu esa 5, 13 dan 8, 9 dan 2, 90 dan 51 va 19 dan 1 ekan mavzu sizga tushunarli bo'lyaptimi aziz o'quvchilar davom etamiz 62 ikkinchi masala daftaringizga sonlar nurini chizing unda 8 katak uzunligiga teng bo'lgan birlik kesmalar olib koordinatalari diqqat qiling 8 dan 1, 8 dan 4 va hokazo 8 dan 13 bo'lgan nuqtalarni belgilang va bu belgilangan belgilarimizdan qaysilari birdan katta birga teng birdan kichik ekanligini topishimiz talab etilyapti mana kataklarga bu qismlarni son o'qida emas mana bu kataklarga qarab bo'lib oldik biz bilamizki agar bu katakimizning pastki tomonini nur deb oladigan bo'lsak uni boshini nol harfi bilan belgilab oldik endi esa ularni mana bu birlik kesmalarga ajratib chiqdik mana bu bitta noldan bo'lgan mana bu birinchi katagimizgacha bo'lgan oraliqni sakkizdan bir sakkizdan ikki so'ralmayotganligi uchun bu katakni qoldirib keyingisini sakkizdan uch sakkizdan to'rt sakkizdan besh deb oldik va olti yetti so'ralmayotganligi uchun esa sakkizdan sakkiz va sakkizdan to'qqiz o'n so'ralmayotganligi uchun masalani shartida esa o'n bir va o'n uchlarni kataklarga bo'lib oldik sizda savol tug'ilishi mumkin nima uchun mana bu nurda bir tasvirlanyapti deb chunki 8 ni 8 ga bo'lganimizda 1 ga teng ekan keling endi ularni birdan katta 1 ga teng va birdan kichik ekanliglarini taqsimlaymiz birdan katta bo'lgan kasrlarimiz mana ko'rib turganingizdek 9 ni 8 ga bo'lganingizda birdan katta sonlar chiqadi 11 ni ham 13 ni ham bo'lganingizda esa birdan katta sonlar chiqadi va bularni birdan katta kasrlar ya'ni noto'g'ri kasrlar deb atashimiz mumkin ekan 1 ga teng bo'lgan esa faqat bitta bo'lganligi uchun 8 ni 8 ga bo'lganimizda 1 ga teng bu esa noto'g'ri kasr keyingisi esa 8 dan 1, 8 dan 3 va 8 dan 4, 8 dan 5. bular hammasi birdan kichik bo'lganligi uchun bularni to'g'ri kasrlar deb atar ekanmiz navbatdagi 63 masalaga diqqat qiling rasmga qarab ye m kesma k d kesmaning va b k d kesma ye m kesmaning qanday qismini tashkil qilishini topishimiz kerak ekan mana bu ko'rinishdagi nurlarga e'tibor qiling va ular birlik kesmalarga bo'lingan biz uni sonlarini yozmasdan esa bemalol o'qishimiz mumkin 1, 2 3 4 mana 4 bo'lakka endi k yani d nurga diqqat bilan qarang mana bu birlik kesmalarimiz 2 3 4 5 6 7 ga bo'linyapti endi A da savol berilyapti ya'ni ye m kesma D kesmaning nechta qismiga to'g'ri kelyapti ko'rib turganingizdek 7 dan 4 qismiga to'g'ri kelyapti ya'ni bu esa to'g'ri kasrni tashkil qilyapti keyingisiga esa agar kad kesma yemi kesmaning qanday qismini tashkil qilyapti bu esa bizda endi noto'g'ri kasrni tashkil qiladi ya'ni bu 7 taqsim to'rt yoki bo'lmasa 4 dan 7 qismi deb ham olishimiz mumkin ekan aziz o'quvchilar keyingi masalaga e'tibor qiling 64 masalaga diqqat bilan e'tibor qiling A ning qanday qiymatlarida a 13 dan a to'g'ri kasr b esa A dan 15 noto'g'ri kasr bo'ladi savol sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa keling endi uni birinchi a 13 dan a to'g'ri kasrligini bajaramiz mana yozib oldik amiz 13 dan kichik ekan aziz o'quvchilar qaysi sonlarni qo'yganimizda yoki bo'laklarga bo'lganimizda o'n uchdan kichik son kelib chiqar ekan barakalla birdan o'n ikkigacha bo'lgan sonlarni qo'ysak o'n uchdan kichik ekan ya'ni bu kasrimizda yozishimiz mumkin ekan o'n uchdan bir o'n uchdan ikki va hokazo o'n uchdan o'n ikki to'g'ri kasr tashkil qilyapti endi esa navbatdagi b ga diqqat bilan e'tibor qiling 15, kesir, a dan 15 noto'g'ri kasl tashkil qilishini topishimiz kerak ekan endi esa mana ikkita taqqoslash belgilari bilan yozib oldik A ni esa o'rtada yozdik ularning chap va o'ng tomonlarida esa 0 va 13. endi mana shu a ni o'rnida qo'yganimizda qaysi qaysidir sonlarimizni 0 undan kichik mana bu o'rtada turgan son esa 13 dan kichik bo'lishi kerak ekan bunda ham to'g'ri kasr kabi 1 dan 12 gacha bo'lgan sonlarni yozib oldik chunki aziz o'quvchilar agar 1 ni qo'yganimizda 0 1 dan kichik 1 esa 13 dan kichik ani o'rnida 12 ni qo'yadigan bo'lsak 0 12 dan kichik 12 soni esa 13 dan kichik ekanligini ko'rishimiz mumkin aziz o'quvchilar bu kabi misollar sizga tushunarli bo'layotgan bo'lsa bularni daftaringizga yozib oling aziz o'quvchilar bugungi mavzu sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa darslikning 29 to'qqizinchi betdagi oltmish oltidan oltmish to'qqizgacha bo'lgan masalalarni mustaqil ravishda bajaring va ularni to'g'ri teng va noto'g'ri kasrlarga qo'yishni yodingizdan chiqarmang shuning bilan bugungi darsimizni yakunlaymiz keyingi matematika darslarida ko'rishguncha xayr salomat bo'ling